Toshkent viloyatidan uzoqlashmaymiz va Yangiyo'l shahri haqida gapiramiz. Bir necha kun oldin Yangiyo'l shahriga press tur tashkil etilgan va press turga hamkasbimiz Yulduzxon Olimova ham borib qatnashgan edi. Ular shahar hokimi bilan maxsus intervyu uyushtirishga ham muvaffaq bo'ldilar. Va hamkasbimiz alohida ta'kidlab o'tgandik, hokimning kabinetida gantellar va turli sport uskunalari bor edi. Xo'sh, ulardan hokim foydalanadimi? Bir uyum hujjatlar, ortopedik yostiq va ratsiya. Yangiyo'l shahar hokimi Farhod Mirzayevning ish stoli ustidan joy olgan detallar orqali rahbarning kun tartibini aniqlash qiyin emas. Mani umrim ishxonada o'tadi. Hokimning sportdan uzoq emasligini xona to'ridagi gantellar hamda darts tasdiqlab turibdi. Suhbat davomida kuniga 10-15 km piyoda yuraman deb aytgan rahbar eshik ortida shinamgina sport zali ham borligini yashirmadi. Band zal mı? Hamma turda shug'ullanmaydi, mana 3 yoshimiz 60 ga boryapti. Uzoq yillar ichki ishlar organlarida xizmat qilgan mas'ul ayni paytda xodimlarga nisbatan qattiqqo'l emasligi va faoliyatda erkinlik berganini ta'kidlab, o'zim namuna bo'lishga harakat qilaman deydi. Konechno, o'zi namuna bo'lish kerak edi. Menga qara turib, ular ham ana namuna bo'lish kerak deydi. Rahba shunaqa ishlayapti, biz ham shunaqa ishlashimiz kerak deydi. Mutaxassisligi huquqshunos bo'lgan hokim lavozimga tayinlanganiga 5 yil bo'ldi. Ayni shu davrdan boshlab ushbu manzil yangilanish va o'zgarishlarni his qila boshladi. Mirzayev asli Yangiyo'llik bo'lganiga ham tug'ilib o'sgan hududi rivojida tinimi yo'qdir balki. Xona ichiga gir aylantirib joylangan loyihalar ham shaharning rivoji uchun xizmat qilishi ko'zlangan rejalardir. Sertifikatlar va bayroqlarning tarixi keltirilayotgan bir paytda ko'pchiligimiz ko'nikib qolgan holat hokim xonasida ham ro'y berdi. Bu davlat bu hali kam, har davlatga kelganda biz chiqamiz o'zimiz ana. Mehmonlar keladi. Ну, mana svet ham. Hokim xonasida ham chiroq o'charkanda. Yengana qo'ydingda. Provokatsion obraz nima deysan? Xulosa qilish uchun yaxshi imkoniyat. Bu kabi uzilishlar misolida boshqa kamchiliklar oddiy xalq singari rahbarlar hayotida ham kuzatiladi. Ammo ular boshqalardan farqli ravishda ularni qanday bo'lsa-da bartaraf etish va yechishga mas'ul. Bu esa ko'pchilik o'ylaganidek oson ish emas. Yulduzxon Olimova, Fazliddin Zayniddinov, Navroz Qushvaqtov, Markaziy studiya uchun.